ularni bir insonlar ham jihat ahil insonlar, demak bularni gapi bir joydan chiqadigan yakdil odamlar deb hisoblayman. Mana shu hammalaringizni kirib kelayotgan ulug' bir oliy ne'matga bizni musharraf qilgan mustaqilligimizni 303 yilligi bilan chin qalbdan sizlarni tuman hokimi nomidan, tuman hokimligi nomidan sizlarni tabriklaymiz. Hamisha mana shunday fazli dasturxon atrofida hammalaringiz jamuljam bo'lib, xursand bo'lib, bir hamjihatlik bilan to'planib o'tirishliklaringiz nasib etsin. Bu oliy ne'matni qadriga yetishimiz kerak. Avvalambor mana shunday bir eng oliy ne'mat bu mustaqillik, erkinlikni yaratib bergan birinchi prezidentimiz rahmatli Islom Abdug'aniyevichni Alloh rahmat qilsin. Mana hozirgi shunday tinch, farovon bir yaxshi shart-sharoitlarni yaratib berayotgan muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovichni umrlari uzoq bo'lsin deb duo qilamiz. Mana shunday o'zbek xalqiga to'ylar yarashadi, bayramlar yarashadi. Har kunlari to'y bo'lsin, bayram bo'lsin, mana shunaqangi xursandchiliklar bo'lsin. Mana shu yergacha qadam bosib kelibsizmi? Shu g'am tashvishlar, og'riqli nuqtalar hamma-hammasi ortda qolsin deb niyat qilamiz. Mana bugun qo'shaloq bayram ekan. Bu avvalambor nima deydi, bu mahallani yakdilligidan, hamjihatlikni bir dalolati sifatida mana ham sunnat to'yi ham mana bugunda belgilanibdi. Avvalambor mana shu sunnat to'yi bilan shu oilalarimizni tabriklaymiz. Mana shu yosh ulg'ayib kelayotgan bolajonlarimiz hayotda bir komil inson bo'lib o'zini oilasiga avvalambor, xalqiga, yurtiga sadoqat bilan ishlaydigan bir komil insonlar bo'lib nima deydi, tarbiyalanishiga, katta bo'lib ulg'ayishiga biz tilakdoshmiz. Mana bugungi ulug' qo'shaloq bayramlar muborak bo'lsin. Mana shu yuzlaringizdan yog'ilib turgan nur, ko'zlaringizdagi mehr oqibat hech qachon so'nmasin deymiz. Avvalambor mana shu tadbirni tashkil etgan tashkilotchilarga, mahalla xodimlariga, mahalla raisi bosh, oqsoqollarga, hammalaringizga ming rahmat deymiz. Mana shu bu nima degani, bu prezidentimizni qo'llab-quvvatlash, bu prezidentimizni komandalarga yakdil bo'lib ishlash deyiladida. Aslini olganda prezidentimiz shuni istayapti, hammani gapi bir joydan chiqsin, mana shunday hamma ishni bamaslahat qilsin, hamma masala mahallada bitsin deyiladi. Qachonki mana shunday davra tuyulyaptimi, demak bu yaxshi dalolat bu. Demak bu mahallada yakdillik bor, gap bir joydan chiqadi, kelishadi, hamma masala mahallada yechilyapti degan fikr tug'ilishi mumkin. Bu albatta shunaqangi ijobiy ishlaringiz, savobli amallaringiz doimo ko'paysin va uni ortidagi duolar, yaxshi niyatlar ijobat bo'lsin deymiz. Hammalaringizga bayram muborak bo'lsin, salomat bo'linglar. Rahmat. Bismillahi rahmanir rahim. Alhamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum, qadrli aka-ukalar, muhtarama opa-singillar. Bugun bir ajoyib damda mustaqilligimizning shodonalar boshlangan va davom etayotgan mustaqilligimizning 33 yilligini ostonasida turgan bir paytda ana shunday ajoyib bir tadbirni tashkil etgan mahalla ma'muriyatiga, tuman hokimligi rahbariyatiga, barcha shu ishni tashkil qilgan tashkilotchilarga avvalambor siz azizlar nomlaringizdan butun xalqimiz nomidan minnatdorchilik bildiramiz. Azizlar, bugungi o'tkazayotgan tartib tadbir o'ziga xos bir ajrli turadiki, birinchidan ulg'ayib kelayotgan yoshlarimizning ana shunday sunnat to'ylarini o'tkazish, ularning ana shunday orzu umidlarini qadam tashlayotgan bir damda kelajakka intilib ulg'ayotgan yoshlarga bo'lgan hurmatni, e'tiborni naqadar yuksakligidan darak beradi. Ikkinchidan azizlar, ana shunday ajoyib tantanalarning
asosiy maqsadi yurtning tinchligi, mustaqilligining mevasi desak xato qilmaymiz. Azizlar, yana bir karra barchayi barchangizni, butun O'zbekiston xalqini, yurtimizning 37 millionlik aholisini, qatorda ana shu yerda o'tirgan barcha qora ko'z insonlarni ana shunday bayram bilan, yoshlarimizning sunnat to'yi bilan chin yurakdan samimiy muborak o'tkazamiz. Azizlar, bu damlar ajoyib bir damki, ana shunday bir quvnoq damki, qancha yayrasangiz, qancha quvnasangiz shuncha kamlik qiladi. Chunki akademik shoirimiz, aziz asrimizning aziz onlari, aziz odamlardan siraydi qadrin, fursat g'animatdir shoh satrlarla bezamoq chog'idir umr daftarin degan. Darhaqiqat, akademik shoirimiz haq gapni aytgan. Ana shunday ajoyib davrda, ajoyib zamonda yashaganimiz bilan biz faxrlanishimiz kerak. Chunki ana shu daqiqalar siz azizlarning umr daftarlaringizda, hayot kitoblaringizda alohida bir sahifa bo'lib yaralmoqda. Va bu asrlar osha bizning avlodlarimizdan, avlodlarimizga ana shunday insonlar, ota-bobolarimiz ana shunday ishlarni qilib ketgan degan ajoyib bir fikr tuyg'u ularning qalbida doim jo'shib turib o'tiradi. Azizlar, yana bir karra barchangi barchangizni, qadrdon aka-ukalarimizni, mehribon opa-singillarimizni bugungi kirib kelayotgan mustaqilligimizning 33 yilligi bilan yana bir karra muborak bo'l etaman. Hammayu hammalaringizga ana shunday bayram muborak bo'lsin. Bu bayramlar sizning hayotingizda to hayotimizning oxirgi damlarigacha bardavom va mustaqil bo'lsin azizlar. Yana bir karra muborak bo'lsin. E'tibor beraman. Rahmat hammalaringizga, ustoz hammangizga rahmat. Hurmatli mehmonlar, xush kelibsizlar. Dasturxonimiz ochiq. Doimo ana shunday ahilligimizga ko'z tegmasin. Salomat bo'linglar. Mana shunday davralarni ko'proq qilaylik. Didor g'animat. Doimo uchrashishimiz, ko'z-ko'zga tushishi yaqin bo'lsin, uzoq bo'lmasin. Xush kelibsizlar. Hammalaringizga rahmat e'tibor uchun. Hurmatli endi yoshlarimizga, to'y bolalariga o'zlaringiz bosh bo'lib podarkalarini berasiz. Albatta o'z minnatdorchiligimizni izhor etib aziz to'ychi